Germaniyada chiqindilar qanday ajratib, tartiblab tashlanadi? Yashil qutiga barcha pochoq va organik mahsulotlar tashlanadi. Albatta, organik chiqindilarni paketdan olib tashlash kerak. Yoki maxsus biopaketlar sotib olib, o'shanda saqlab birga tashlab yuborsa bo'ladi. Aks holda jarima kelishi mumkin. Har 2 haftada bir marta sariq paketlarni ko'chaga olib chiqamiz va maxsus mashinalar olib ketadi. Sariq paketlarga barcha plastik mahsulotlar yig'iladi. Plastik va temir idishlar, korobkali idishlarning qopqog'i va hokazolar paketda hammasi ko'rsatilgan va bu paketni shahar markazidan tekinga olsa bo'ladi. Turar joylar yaqinda maxsus umumiy chiqindi tashlash punktlari bo'ladi. Bu yerda oq shisha idishlar tashlash uchun joy, yashil shishalar uchun va jigarrang rangdagi shishalar uchun, bundan tashqari qog'oz va karton mahsulotlari uchun ikkita katta saqlash joylari bor. Va oxirgisi kiyim va matoli mahsulotlar tashlash uchun alohida qiziq bir idish bor. Supermarketlarda batareykalarni tashlash uchun maxsus qutilar bo'ladi. O'sha yerda yana falga va elektron mahsulotlarni tashlash uchun ham joy belgilanib qo'yilgan. Qora idishga deyarli barcha qolgan mahsulotlar tashlanadi. Tish cho'tkasi bo'ladimi, bolalar tagligi, soch, sigaret, lampa, changyutgich qoplari va hokazolar tashlanishi kerak. Uydagi kerak emas katta narsalarni tashlash uchun esa maxsus mashina chaqirishingiz kerak. Bir yilda bir odamga bir kub uchun pul olinmaydi. Undan ko'piga esa pul to'lashingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun ko'pchilik Germaniyada ishlatilmaydigan mebellar yoki texnikalar bo'lsa, internetda e'lon berib, tekinga boshqa kerak bo'lgan insonlarga berib yuboradi. Yashaydigan uyimizda bu mavzu bo'yicha yo'riqnoma yasab chiqartirib qo'yganman yangi kelgan xonadoshlarim o'rganishi uchun. Va har haftada bitta odam uyini tozalash uchun grafik tuzib qo'yganmiz.